Sahnaga Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining targ'ibot jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Bolla. Ha. Hamma sevgan qizi bilan valsga chiyapti, to'g'rimi? Ha. Bo, Tursun Murod qarayli biti bilan chiyapti. Ey! Mejdi prochim. Har kimniki o'ziga oy ko'rinar ko'ziga. Ha, to'g'ri, har kimniki o'ziga oy ko'rinadi, lekin seniki hammaga oy bo'lib ko'rinyapti. Shaboz aka, Shaboz aka, sochingizni to'kilib ketyapti. Endi sochim to'kilib ketishining sababi qiziga jon berganimdan, fidoyi bo'lganimdan sochim o'ylab to'kilib ketyapti. Qizda esa bunaqa fidoylardan ikkita. Bittasi men, ikkinchisi sekin chap tarafinga qara, o'rtada o'tirib, sekin qara. Sekin, sekin, sekin qara. Qara. Ko'rdingmi? Yo'q, ko'rmadim. Ko'rmadingmi? Ana olmaga orqasi dadam o'tiribdi. Yaxshi qiz, otingiz nima? Oyjamol. Oyjamol degan otdan keyin makri mak makri xolos oltiga o'xshagan son bormi? Yo'q. Ha, chol. Rost qilyapsizmi? Yo'q, endi qilamiz. Nimani qilasiz? Chaqirdi, pul beraymiz-da. Qanaqa pul beraymiz? Katta qishloq kechimga. Bo'ldi, endi kechir, ketamiz. Turing joyingizga. Bo'y o'ziga gapiring. Endi kampir, men bir narsani tushunib yetdim. Men juftimni topdim. Sen bilan do'st bo'lib qolamiz. Jasur? Ha? Bugun chempion bo'lsak, kubokni yuvamizmi? Ha, yuvamiz, yumasak bo'lmaydi. 3 yildan viloyatda yurib, chang bosib ketdik-ku. Shunday ekan, ura! Final! Salom! Yangi yil! Biz boshladik! Qarshingizda shu jamoani ham ikkiga bo'lib chiqqan boshlovchi Abdufattoh Abdalayev. Assalomu alaykum! Targ'ibot jamoasi sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi xonadonlarda uchrab turadigan holat. Ye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Svetdan keluvdik. A, Svet pulini to'laganman. Unda gazdan keluvdik. Gazni ham to'laganman. Issiq suvdan kelsak nima deysiz? To'laganman deyman. Aka, qayerdan kelsak 15 ming qarz berib tura olasiz. Pastdan kelsak 15 ming qarz beraman. Bering. Tur yo'q bile. Seni marjistam qilaman. Davom etamiz. Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi boriga baraka ko'rsatuvida kutilmagan ishtirokchi. Zo'rtov telekanalda hamma miriqib tomosha qiladigan boriga baraka kapital shousi boshlandi. Demak, birinchi ishtirokchimiz Hojiboy Tojiboyev. Keling, ustoz. Uxlab qoldinglarmi, bola? 5000 odam o'tiribdi, uyat emasmi, qarsak qani? Ey rahmat, qarsakni ham sotib olamiz shekilli bu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ey rahmat, o'zingizni tanishtirsangiz. Ya Hojiboy Tojiboyev. Hurmatli tomoshabinlar, Sabina uzatilib ketdi. Bevafo dunyo, hazor bo'ldim.
bunaqasi bo'lmagan. Butun xalq bilardi shu qizga uylanishimni. Endi nima qildim? Anor modalar uyidan Dilorom taklif qilganmiz biz. Dilorom xon, keling. Bu basharani qara. Bunaqa xunuk bashara bo'lmasa kerak bu jahonda. Demak, boshlanishiga to'rtta tugmachani bosing. Qaqa shashasan boshingga qo'yib yuboraman hozir. Mayli, uchta tugmachani bosing. Yangi pulta, padaringillanar, sana. Marhamat. Avtomobil! Kobalt ketdi. Bo'ldi, qolgan qolmasi nima bo'lsa bo'ldi, padaringillanar. Men bitta aliya to'plam beraman, olasizmi? Mashinaga tupurib yubordim, hamma qarab turibdi-da. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tmishdan keluvdik. Iya. Jang bog'aku. O'lpan to'laganmisiz? Ha, to'laganman. Aka, 15 ming bermasangiz bo'lmaydi. Biz birinchi shartimiz so'ngida nima demoqchimiz? Biz o'tgan yil finalda ham ishtirok etganmiz. O'shanda 2-chi o'rinni olganmiz. O'shanda bizga mana 15 millionlik plastik deb bergan. Lekin buni ishlata olmayapmiz. Mana yana chiqdik. Mana yana chiqdik. Endi shunga yarasha terminal bersanglar, shuni ishlatsak. Rahmat, sizlar bilan targ'ibot jamoasi bo'ldi. Unutmang, targ'ibot jamoasi sizning kulgingizni kafolatlaydi va muxlislarni oldida hamisha qatti balandi. Yuzi ko'zi dutdog'i, bodomi qandi, qatti balandi. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining targ'ibot jamoasiga guldiroz qarsagilar. Ayza davom etamiz va 3-chi shartimiz bo'yicha sahnaga yana bir ajoyib jamoamizni. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining targ'ibot jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Jana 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 sahnaga fattoh chiqaryana mana. Assalomu alaykum, targ'ibot jamoasi sahna ko'rinishlarini davom ettiradi. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi. Tasavvur qilib ko'ring. QVZ boshlovchisi Umarbek Rahmonqulov QVZda deb o'ylab to'yda boshlovchilik qilganda qanday bo'lardi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kelinki uni poylayman deb kelgan shaddi muxlislar. Demak, bugungi to'yimizga hamma narsa shay. 2018-yilgi mavsum, yarim to'y, 5-chi o'yin biz boshladik. Keling, kuyovimizga tabrik yo'llash uchun kelgan mehmonlarga yana bir bor eslatib o'taman, tabrigimizning boshlanishi eshitganingga emas, ko'rganingga ishon jumlasi bilan boshlanadi. Vaqt reglamenti 5 daqiqa. Baholash 6 ballik mezonda. Agar kimdadir tabrik bo'lmasa, biz keyingi tabrikka ham o'tib ketish imkoniyatiga egamiz. Demak, hech kimda tabrik yo'q ekan, yaxshi. Biz esa so'z navbatini to'yxonamiz ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha bo'lim mudiri, kelinimizning badiy rahbari Olimjon Xudoynazarovga beramiz. Marhamat. Rahmat. Rahmat Umar.
Ya, Umar, rahmat. Avvalan bor assalomu alaykum bu qivizxonamizga yig'ilgan aziz mehmonlar. Endi to'y haqida nima ham deymiz endi? Mana biz Jahongir bilan kelishdik. Kelinimiz, ux. Lekin biz kelinimizdan ko'p narsa kutgan edik, chunki oldingi to'ylarda ko'rganmiz ishtirokini. Bu birinchisi emas. Nima bo'lganda ham o'sha an'anaviy so'zimiz. Xudo omadinglarni bersin. Davom etamiz bizda navbatdagi sahna ko'rinishi. Yakuniy nazoratdan chiqqan yigit xayol qilmoqda. Mana yakuniy nazoratni ham topshirib oldim, ha? Endi mana ishga kirishim kerak. Mana nima ish qilsam ekan, ha? Ha, ishga kirmasdan uylansammikan, ha? O kundan keyin yangi yil joningdan. Nargizga uylanib yeb qo'yding joningdan. Sop, uylamayman. Yaxshisi Hindistonga borib, Hind aktyori bo'lsammikan, ha? Rahul, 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 Rahul. Sen Nargizga uylanib yeb qo'yding joningdan. Umidingni uzaver. Tiqding-ku. Aktyor bo'lmayman. Yaxshisi dan xodimi bo'lsammikan, ha? Dan xodim bo'lsam, gap so'zga qolib ketaman-ku. Yaxshi, futbolist bo'lsammikan? Futbolist bo'lsam, undan ko'p gap so'zga qolib ketaman. Pajarni bo'lsammikan? Oshpaz bo'lsammikan? Yo'q. Unaqada doktor bo'lsammikan? Bo'lmayman. Bo'lsammikan? Bo'lmayman. Ey, menga qara, nimadir bo'lsang bo'lmaydi, men hozir mazam qochadi joningdan. Bosh sovchi bo'lsammikan, ha? Qivizida 21 yil bosh sovchilik qilib, keyin Qivizida bosh hakam bo'lsammikan, ha? Olim aka, shu xayolimda ham rol o'ynamadingiz, ey. Yaxshisi qivizichi bo'laman. Qivizichi bo'laman dedim. Menga nima deysan, nima bo'lsang bo'laver, 15 ming bersang bo'ldi menga. Yana bir bor assalomu alaykum, Targ'ibot jamoasini bitiruv oqshomiga xush kelibsiz. Sahnaga bitiruvchilarimizni guldiroz olqishlaringiz bilan taklif etamiz. Marhamat. Bolalar, bizaga qiz yetmay qolgan, yomon bo'ldi. Bolalar, mana qivizi maktabini ham bitiryapmiz, ha? To'g'ri. Hammanglar esinglardami eng yaxshi rolingizni? Birinchi. Esinglar, voy Shahboz, esinglar, eng zo'r, birinchi chiqqan roling. Chekka qishloqlarda alif edasiz. Fatoq e'lon qildi. E'lon qil, e'lon. Ko'ramiz chekka qishloqlarda alif be darsi. Hurmat. O'chir ovozing, hurmatimiz zo'r, ha, orqadan g'ibat qilasan lekin hamma, ha?
Bugün sizler bilen, Ali Fidagi harflarını örgenem. Bunu oturgen tülkü, tülküge tı harf gider. Bunu oturgen buğru, buğruge bir harf gider. Bunu oturgen cayra, cayrage cay harf gider. Dagen. Ey! Bunu pişek, pişekken mi harf gider gene? Zor oldu. Zor ha? Benim bir tane isim geçişip gitti. Zal portlap gitken, otken yedi. Çorak finalde, maliyat, savol bergen. Ne makkılsam, okarım ben deken. İsiyle de olsun. Ben kolizdeki pinçetken başınız kesildi, okarası gibi. Zal, vahşi portlap gitken. Büyüldükken yaman mı oldu? Bu şey pinçetken maliyatçıdan alıp uzunca kaç kadar aldıkla gidip gitti. Bolle, bolle. İsiyle de mi? Ha, isimizde. İltimas uşan, isiyle de çıkasıyla. Hop, hop, hop. İltimas. Burada. Demke, siz de en zor rol edeceksiniz. Oğlum, zor rol edeceksiniz. Akbar, sen tipaş yüzüge zor çıkarsın, zor oynayın. İyi, onu uzun oynayıp getirdin değil mi? Yok. İyi, anı, çol bol çıkarsın diğer rollerin var idi. Ben mi oynayıp getirdim? Ya, anı rolüm var idi, zor. Onu, oğlum, ben kim optaşıyordu? Özmeyin, normal rolüm, bir vekere kesildi. Yok, oğlum, zor oldu, zor. Zor, zor. Üzüne çıkasalar işte rolüm. Bolla, kuru yapsan bana çıkıp getirdim. Ha, çıkıp getirdim. Hey, isiyle de mi? Çol bulup çıkıyorsan. Çol bulup çıkıyorsan. Zor gitti yaptı, çol bulup çıkıyordu ile. Çol bulup çıkıyordum, çıkıyordum. Urgan kop ben de çünkü. Yok. Günü gece dedem Şükrat dedi, ha bağlam duvarıp ben. İyi. Hey. Hey, valla. Valla. İsiyle de mi? Ha. 10 günden ki yenge il, joining den. Hey, hakemler ne istedim ki? İstedim ki? Oğlum kucakken sizde istedim mi? Utkeyli çorekliğin elde bize turku tarudiz. Haa, yaman bu. İstedim mi? Hemen hiç kısım. Babarak sizde istedim mi? Bitti oyundan kim bağırıp, yaplaşıyı bitirgenizde masakatla birgensiz. Molda bir iş durun. Oğlum eki sizde istedim mi? Bize ki tam büyüklü bir artist, uruşardız. Şükür eki istedim, bir istedim mi? Ya yaşa. Cahan eke sizde sizden mi? İspülü sizden bir resim geçiyorduk. Şu turuttu mu alayım? Daha turuttu mu? Bir isteke, iyi siz Joy'dan. İyi. Ha Joy'dan, benimki Joy'dan mesela o olsun. He, valla. Bana insta okuş doğru yıldı, doğru mu? Ha. Peki, ben şimdi İrgaz'la insta'da, ben şimdi kıvazan edip 6 yıl okudum. İnsta açlığına kovarıştı. Lekin ko'proq qiz o'ynab qoldim, bari. Qani edi shunaqangi imkoniyat bo'lsa-da, qizdan ham bir achchilik qolsa, yanada ko'proq o'ynasang-da. Lekin har bir talabaning o'z orzusi bo'lar ekan, o'qishni tugatayotganda, ana shu o'qishni qizil diplomga yakunlash. Qiz maktabida ham xuddi shunday orzu bor. Qizichilar qizil diplomga mana shu maktabni yakunlash. Qizida esa bu qizil diplom mana shu kubokdir. Har bir ibtidoning intihosi bo'lgani kabi bugun targ'ibot jamoasi a'zolari qivizini bitirib ketmoqda. Ammo targ'ibot nomini yoshlarga qoldirib ketadi. Bolla. Mana o'qishni bitiryapsiz, to'g'rimi? Xayrlashyapsiz. Shu joyga bir narsa yetishmayapti. Nima? Ajoyib qo'shiq. Bolalar,
Kelinglar. Oxirgi marta. So'nggi bor. Qani ketdi. Qani hamma birgalikda ketdi. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining targ'ibot jamoasi edi Guldiroz Qarsagiyev.